Sotib. 10 million bilan kreditga chiqadi. 10 million bilan, xudo xohlasa, kreditga chiqqan. 24ning oxiri. Kuzov 25 mi, 24 mi? Kuzov 24. 160 milliondan, xudo xohlasa, kelishib qaytib beriladi. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi videomiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman To'rtko'l Moshin bozoridagi Cobalt narxlaridan bo'ladi. Qo'ldan kelgancha narx navoni bilib berishga harakat etamiz. Videomiz boshladik. Hammaga yaxshi kayfiyat. Yil nechinchi yil, og'a? Bir hafta bo'ldi, 25 shunda. 60 kilometr yurib turibdi yana yurtashi saloni. Zo'r. Avtomat коробка. Endi ayt. O'zini заводской balonlarından. Nomer alındımı hələ, ağa, buna? Nomer alınmadı. Xudo xohlasa, nomer endi alınadi. Bahasi necha aytdingiz, og'a? 165 dan kelishiladi. Telefon nomerlar 91 200 61 17 04. Yurtdoshlar, telefon bog'lanaversa. Yaxshi, sog' bo'ling. Cobalt yili nechinchi yil ekan? 2023 yil. Mexanik коробка. Polislar qo'yib turibdi, yurgani necha ming uni? 46 263. Тонировка ruxsatnomalari bormi? Bor. Necha oy bor? Bilmem. Yoz ham bo'lincha bor. Shunda 2-3 oy bor, Balonlar qo'yilib turibdi, archa balonlardan. Disk qo'yilib turibdi. Стеклодиска lar qo'yilib turibdi. Краска holati necha ekan bu? Краска yo'q. Краска yo'q, tekshirib olaveradi 100%. Bahasi necha bo'ldi bu? Puli 145 million so'm. 145 milliondan, xudo xohlasa, kelishib beriladi. Telefon nomerlar? 99 455 72 00. 72 00. Yurtdoshlar, xudo xohlasa, telefon bog'lanaverasiz. Boshqa Cobalt kimdan ekan? Assalomu alaykum. Yili nechinchi? Shu справка 1254 kilometr yurib turibdi. O'zini родной baloni qo'y shundan yog'i. Hech nima qo'yilmagan, zavoddan kelib turibdi balon. Hech nima bo'lmaz, zavoddan kelgan. Bilan turibdi yurtdosh. Bahosi necha aytildi, og'a, bu? Bahosi 163 ga birinchi nomerni olib beramiz. 163 ga birinchi nomer olib beriladi, to'g'rimi? Bundan ham sal kelishib beramiz. Undan kelishib beriladi. Telefon nomerlar? 88 561 71 00. Beri Cobalt ham sizlardan? Yo'q. Yo'q, Gentra. Cobalt kimdan ekan, boshliq? 20 yili, 20. 2020 yil. Sizlar bilasizlarmi? Sizlardan bo'lsa. 113 yurgan. 113 yurib turibdi, to'g'rimi? 113 yurib turibdi. Mexanik коробка. Gazlari bor, polik qo'yib turibdi. Bahasi necha aytgan ekanlar bu? 135 dan kelishiladi. Bo'sh balonlar qo'yib turibdi. Unda egasi yo'q-ku, nomer. Ha, nomer 90 662 88 42. 88 42. Yurtdoshlar, telefon bog'lanadi. Yaxshi, sog' bo'ling. Chiroyli necha soat bor, yaxshi. Boshqa Cobalt nechinchi yil ekan, assalomu alaykum. 2023 yil. Egadanmi? Egadan. Birinchi qo'l. Avtomat коробка, yili 8000 пробег yurib turibdi. Чехол poliklari bor. Mashin benzinda yurib turibmi? Mashin benzinda yurib turibdi, yurtdosh. Balon qo'yilgan o'xshaydi. Краска si necha ekan buni? Краска yo'q, tekshirtirib qolaveradi. Bahosi necha bo'ldi buni? 150. Bahosi 150 da, xudo xohlasa, kelishib beriladi. Telefon nomerlar? 99 682 24 41. 24 41. Yurtdoshlar, xudo xohlasa, telefon bog'lanaverasiz. Yaxshi. Yaxshi, sog' bo'ling. Yili nechinchi yil ekan? Yılı 12. Yili 2012 yil. 13 aslında 13 12'nin ahırında alın. 12 ning oxirida 13, ay. Kuzov shunda 13 bo'lib chiqibmi? 13 13. Kuzov 13, ay. Чехол poliklari bor, mexanik коробка, yurgani 210 ming O yurtdoshlar. yine bilgileri bu 13. Yana yurtdoshlar. Ko'rib turganlar. Чехол poliklari bor, mexanik коробка dedik. Boshi Taptaze balon. balon qo'yilgan, endi yurtdoshlar, ko'rib turganlar. Краска necha ekan, ag'a, bunda? Краска пятна bor. Bu yerda ham ozroq ish bor ekan, yurtdoshlar. Bahosini aytaylik, bu yoqqa keling. 83 million. Kelishib beriladi, to'g'rimi? Barter xizmatlar ham bormi? Договор yetar yetmas, yetar yetmas necha? Ko'ramiz, yetar yetmas. Yetar yetmas ozgina dursak oy bo'ladi, yarim to'g'rimi? oy. Bir oy yarim. 95 233 67 47. Yurtdoshlar telefon bog'lanaveradi. Yaxshi, sog' bo'ling. Kobos yili nechinchi yil ekan? 16. 2016 yil. Чехол i полик lari bor, yana yurtdoshlar ko'rib turgan. Metan установка etilgan, yurgani 89 ming. Ballonlar o'rta holatda ekan. Yurtdoshlar ko'rib turganlar. O'zini halol yurgani-ku, to'g'rimi? Tekshirtirib olaveradilar yana yurtdoshlar. Краска si Ko'prik eshikda bor. Ko'prayan eshikda bor. Yanam ozgina vakuumlik joyi bor. Shu yerda vakuumlik joyi bor ekan yurtdoshlar ko'rib turganlar. Bahosini necha dedik? 100 aytdik. Bahosini 100 million aytdik. Kelishib beriladi, xudo xohlasa. Kelishadi. Telefon nomer? 97dan 348 85 11. 85 11. Bari Cobalt kimdan ekan? Boshqa Cobalt sizlardan emas, assalomu alaykum. Yili nechinchi yil ekan? 19. 2019 yil oq avtomat korobka. Yurgani 135 ming yurib turibdi. 135 ming yurib turibdi. Чехол i полик lari bor yurtdoshlar. Monitor установка etilgan. Balon bo'sh balon qo'yilibdi. O'zini halol yurgani-ku, to'g'rimi? Tekshirtirib olaveradilar. Краска holati necha ekan bu? Пятно bor. Пятно si bor ozgina, chiziq bor. Aha. Mashina tezkazirib olaveradi. Bahosi necha dedi? 130 kelishadi. 130 dan kelishiladi. Telefon nomerlar? 93dan 387 20. 87 20. Yurtdoshlar telefon bog'lanaverasiz. Yaxshi, sog' bo'ling. Boshqa Cobalt sizdanmadi? Cobalt sizdanmi? Yili nechinchi yil, assalomu alaykum. 2024 yil avtomat korobka. Avtomat korobka yurgani 38 ming. Чехол полик tashlangan, чехол kiygizilmagan, to'g'rimi? Metan установка etilgan. 4 balon toza qo'yilgan. Краска si nechi buni og'a? Пятно joyi bor, to'g'rimi? O'zini halol yurgani yurtdoshlar 20. 20 dedik buni? 24. 24. 10 million bilan kreditga chiqadi. 10 million bilan xudo xohlasa kreditga chiqqan. Bahosi 150. Bahosi 150 million. Telefon nomer? 99 950 93 79. Yurtdoshlar telefon bog'lanaversa. Yaxshi, sog' bo'ling. Bor, bozor yurib tursin, yurtdoshlar. Cobalt yili nechinchi yil ekan? 24 ning oxiri. Kuzov 25 mi, 24 mi? Kuzov 24. Hali do'shalmagan, 207 kilometr yurib turibdi yana. Avtomat korobka yurtdoshlar. O'zini родной balonda turgan chiqa bu, o'zi родной balonda turibdi yana yurtdoshlar ko'rib turgansiz. Mashin birinchi qo'l egadan ku, Bahosi necha aytildi axir? Bahosi 160 million kelishib. 160 milliondan xudo xohlasa kelishib qaytib beriladi. Telefon nomerlar? 94 318 06 00. Katta aytib. 94 318 06 00. Yurtdoshlar xudo xohlasa telefon bog'lanaverasiz. Bari Cobalt yili nechinchi yil ekan? Cobalt 20. Cobalt 20 yil. 2020 yil. Чехол полик lari bor, mexanik korobka yurgani 124 ming. Balonlar bo'sh balon qo'yilib turibdi, saka diska o'zgartirilgan bu. O'ziniki Ravon. Ha, Ravon xilida saka diski bilan chiqqan yurtdoshlar. Краска necha foiz yerida bormi? Yo, Yo'q. краска yo'q, ha? Motor holati necha? Zo'r. Motor holati zo'r. Ходовой, motor. Klapon tuzilganmi? Yo'q. Klapon tuzilmagan, ha? Bahosini necha dedik? Bahosi 128 keldi. Bahosini 128 dan xudo xohlasa kelishiladi. Telefon nomerlari aytib o'tsangiz. 88 656 90 00. 90 00 yurtdoshlar telefon bog'lanaversin. Yaxshi, sog' bo'ling.